Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube Doktor Ishchanov kanalimiz tinglovchilari, obunachilari, hech bir e'tibor berganmiz tanishlarimiz orasida albatta bir tez charchab qoladigan, nima desangiz ham, ay kuchim yo'q, holim yo'q, uyqum kelib turibdi. Unaqa bunaqa doim silab yuradigan hamda ular ko'pchiligi rosa uyquchan. Ertalab ham uyqusi kelaveradi, tushlikda ham uyqusi keladi, kechki payt ham, undan keyin ham uxlab yotganida ham uyqusi kelaveradi. Mana shu vaziyatga olib kelgan nima ekan deb tekshiruvdan o'tsa, deyarli bir aniq konkret tashxis kasallik topilmaydi. Ammo uyquchan. Endi mana shu uyquchanlikka olib keladigan vaziyatlari sizlarga eng asosiylarini bugun aytib yubormoqchiman. Bo'lmasam, yaxshilab eshiting. Birinchi navbatda bizni uyquchan qiladigan vaziyatlardan biri bu biror bir ichimlikka, biror bir mahsulotga mukkasidan ketib o'rganib qolish. Aytaylik, biz kofein saqlovchi kofega yoki kola, pepsiga yoki energetiklarga rujuq qo'ygan bo'lsak, bularga o'rganib qolgan bo'lsak, albatta bizni organizmimizga ushbu mahsulotlar tushmay qo'ygan paytida darrov uyquchanlik yetib keladi. Bu patologik holat. Bu ularni nafaqat sizga keltiradigan zarari, bundan tashqari uyquchanlikka chaqiradigan muammosi ham hisoblanadi. Ular ichgan paytingizda ichgandan keyingi vaziyatda uxlolmay rasvo bo'lasiz. Agar ularni ichmay qo'ysangiz, uyquchan, uyqu bosib, muammo qiynalib yurasiz. Shu narsani ichmagancha qo'ymay o'ylanib yurasiz. Bo'lmasa uyqungiz kelaveradi. Demak, organizmdan bu narsani olislatib, 1-2 marotaba kapelnitsani qonni suyuqlashtirish maqsadida, tozalash maqsadida olib yuborishimiz kerak. Uni ichiga aytaylik, vitamin C yoki boshqa vitaminlarni qo'shib kapelnitsani yanada unumdorligini yaxshilaymiz. Shu bilan u moddalarni organizmimizdan butunlay yaxshilab yuvib chiqadi. Birinchi boshlang'ich haftaning o'zida biz konkret vaqtida soat 10 da uxlab, ertalabki 6-7 larda uyg'onamiz. To'yib, miriqib. Bir haftaning ichida uyqu normaga tushiramiz. O'sha moddalardan voz kechamiz. Kapelnitsa bilan qonni tozalab yuvib yuboramiz. Qarabsizki, bu narsalarga rujuq qo'ygan vaziyatingizni organizm unutadi. Siz ham o'zingizni tetik his qila boshlaysiz. Keyingi o'rinda uyquchanlikka doimiy sizni uyqu chaqiradigan sabablaridan biri oxirgi paytlarda dieta tutib yurgan bo'lsangiz. Turli miqdordagi kaloriya sizga oldin kelib turgan endi yetmayapti. Shuning uchun ham siz ishchanlik qobiliyatingizni yo'qotib, uyquchan bo'lib qolasiz. Demak, qandaydir mahsulotlardan voz kechish yoki dieta tutish bizni ko'p holatlarda uyquchan qilib qo'yadi. Bu ham keyingi o'rindagi sabab edi. Keyingi sababi bu kurenye, chekish. Tamaki, sigaret chekadigan insonlari doim madori holi bo'lmaydi. Ular hamisha charchoq bezovta qiladi, chunki chekayotgan tutuni kislorodni golodaniyaga qonda gipoksik modda uglekislotli gazni ko'paytirib yuborganligi bilan yuzaga chiqadi. Ularni doim gemoglobinida ortiqcha tutun borligi uchun, qonida toksin borligi uchun kislorod kam aylanadi. Ular mana shu tutunni tortganligi uchun tanasida doim uglekislotli gazni miqdori oshganligi uchun holsizlikka, tez charchashga uchrab turadi. E'tibor bersangiz, chekuvchilar deyarli hammasi dihaniyasi yo'q bo'ladi. Yugura olmaydi. Charchab qoladi. Tili osilib qoladi yugurib ko'rsa. Ichidan o'tganini o'zlari biladi. Keyingi sabab jismoniy faollikka yetmasligi, ya'ni gipodinamiya yoki gipokineziya. Bu bizni odatdagidan harakatlarimizni kamayishi oqibatida turli tuman sohalarimizda tanamizni qon aylanishi kamayishi bilan miyaga ham qon yaxshi yetib bormasligi oqibatida bizda kislorodni gipoksiya, kislorodni golodaniya yuzaga chiqadi. Bu esa butun tanamizni vaqtidan oldin charchab, bizni uyquchan bo'lishimizga turtki bo'ladi. Ertalab mashq qilmagan yoki obetlarga yaqin qandaydir harakat bilan jadal yurmagan insonlar albatta kun davomida uyquchanlik qiynaydi. Shuning uchun ham tadqiqotlar meditsina kuniga 10 ming qadam kamida yurish kerak ekanligini qayta-qayta yurib, pul berib ham sizga harakat qilib ko'rdi. Inson doim harakatda bo'lish kerak. Kunduzgi kuni bir joyda o'tirib qolmasligi kerak. Har doim qimirlab turishimiz kerak. Qanchalik biz yaxshi harakatchan bo'lsak, qanchalik biz qimirlab turadigan bo'lsak,
shunchalik qon aylanishimiz yaxshi bo'ladi. Qon qanchalik tez yaxshi aylanib turgan a'zolarimiz tetiklandir bo'lib, yoshimiz deb ishlab turadi. Kam harakatlar esa, hipodinamiya bo'lib o'tiroq bo'lib qolganlar esa qurib-qurib ketkadi, qurib-qurib uxlayveradi, uyquchang bo'laveradi, tobora salomatligi orqaga ketib boraveradi. Yechimi qanday? Yechimi albatta aktivlik, jismoniy tarbiya, mehnat, fizkultura. Shu bilan biz yanada o'z holatimizga qaytishimiz mumkin. Barchasi sizni na vaših rukah. Nima dedim? Kommentariyaga yozib qoldiring, tushungan bo'lsangiz. Shu bilan birgalikda keyingi asosiy sabablaridan biri uyquchanlikka ortiqcha vazn. Bunday qaraganda bir ko'rganmisiz? 100 kilodan oshiq odamni aktiv bo'lib yurganligini. Kam bunaqa vaziyatlar. U endokrinologik kasal bo'lmasa, shunchaki alimentar, ya'ni yegulik oqibatida yashash turmush tarzi oqibatida semirgan 99% odamlari hammasi passiv bo'ladi, ya'ni kam harakat bo'ladi. Hech qachon semiz shu g'ungira 5 ta gavdali odamlar piyoda kuniga bir 20 km ishga 10 borib, 10 qaytib harakat qilmaydi. Ular g'ibir-g'ibir hamma joyda qimirlab, mol boqib, qo'y boqib yoki uyi daladagi ishlarini qilmaydi. Chunki bunday qiladigan odamlari butun tanasi semirib ketmaydi. Haymayli ozgina 1-2 kg qorniga yog' qoplashi mumkin. Chunki to'y bo'qatlanmasa holsiz bo'lib qolib, aksariyat qishloqdagi onaxon dodalari energiya manbai bu ovqat. Ovqatni gohida ko'p mehnat qilganligi uchun, ko'proq bo'qib yeganligi uchun ko'proq bo'qib yuboradi, shuning uchun to'mpaygan ozgina kichkina hamma shu mehnatkashlari ham qorni bo'ladi. Lekin hozir gap ajrenya, semizlik, butun tanani hoppa, oy, meshpolvon bo'lib ketgan keyingi sababi surunkali stress. Stress bilan ishlaydigan odamlar, surunkali ularda depressiya bo'ladiganlari, miyasi doim charchaydi. Shuning uchun miya kerakli bo'lgan vaziyatni o'ziga yaratish uchun qo'yib, organizmni uyquchan qilib uxlatishini deydi. Qarang, ikki xil toifa odamlar bor. Stress sabab uxlolmay chiqadiganlar bor. Stress sabab nuqul uxlayveradiganlar bor. Demak, bu ham stress ham uyquchanlikka omil ekan. Keyingi o'rinda sizni uyquchan bo'lishingizga olib keladigan sabab 23:00 dan 1 gacha bo'lgan vaqtda tunda va 1 dan 3 gacha bo'lgan vaqtda uxlamasligingiz. Tabiatan quyosh yo'q paytida ishlab chiqariladigan, uyqu paytida ishlab chiqariladigan gormonlarimiz bor. Asosan soat 10:00 da inson uxlasa, yanada sog'lig'iga foydali. Lekin soat 1 bilan 3 ning orasida bo'lgan vaziyat, 1:30 da yotsangiz ham, 2 ga yotsangiz ham sizni uje turmush tarzingiz buzilib ketadi. Shu bilan birgalikda organizmingiz ham. Hech e'tibor berib ko'rganmisiz? Soat 10 da, 11 da turadigan odam ham baribir abitdan keyin uxlagisi keladi. Yana 1-2 soatdan keyin uni uyqu bosadi. Albatta, mana shu ham uni kundalik rejimi kerakli bo'lgan vaziyatda uxlamaganligi uchun ayrim turdagi gormonlari pasayib, buzilib ketganidir. Oqibatida yuzaga chiqadi. Vaqtida uxlamaslik, to'yib uxlamaslik, kerakli paytida uxlamaslik ham bizni surunkali charchoqqa olib kelib qo'yadi. Keyingi o'rinda ayrim turdagi vitamin minerallari yetishmasligi. Siz YouTube'ga qidiruv joyiga u binoklni u lupani surati bor-ku, belgisi shunga bosib, vitamin yetishmasligi Ischanov deb yozsangiz, butun har bir vitaminni qanaqa namoyon bo'lishi yetishmaganda videolarini aytganman. Shularni ham ko'rib olsangiz, aksariyat mineral va vitaminlari yetishmasligi oqibatida ham biz tez-tez charchaydigan hamda toliqib uxlagimiz keladigan bo'lib qolamiz. Yechimi? Har 6 oydan yoki 4 oydan 1 oy davomida kuniga bir mahal polivitaminisi mikroelement amidigan tabletkalarni to'q qoringa ichib turish. Keyingi o'rinda surunkali uyquni chaqiradigan, charchoq chaqiradigan dorilar bor. Bu uyquchan qilib qo'yadigan, lanch qiladigan dorilarni ko'pincha qabul qiladiganlar, misol uchun hayzi og'riq qoldirish maqsadida noshva ichadigan, dratavirin ichadigan yoki spazmalgon yoki davleniyani tushirish maqsadida spazmolitik preparatlarni qabul qiladiganlar albatta uyquchan bo'ladi. Chunki davleniyani oshganligini tushirishga qaratilgan ko'p dorilar sizni ataylab uje shunga qaratilgan og'ir bosiq qilishga, bo'shashtirishga va qon tomir devorlaringizni kengaytirishga qaratilgan. Qon tomir devorlari kengaygan, mushaklari bo'shashgan tinchlantiruvchi xususiyatga, ya'ni miyasining impulslarini bloklatadigan dorini qabul qilgan odam ushbu preparatlar natijasida uyquchan bo'lib yuradi. Keyingi o'rinda qandli diabeti bor insonlar hamda qoni quyuqlashganlar uyquchan bo'lib qoladi. Oxirgi paytlarda uyquchanligingiz oshib borayotgan bo'lsa, bilingki darrov siz nima qilishingiz kerak. Birinchi o'rinda saqrni tekshirib ko'rishingiz kerak. Qondagi qand miqdorini ko'rib yuborishingiz kerak. Undan keyin qonni
ivishlik darajasini o'sha qon analizida ham ko'rib yuborishingiz kerak. Qarang, yoki qoningiz quyuq emasmikan, yoki qoningizda shira saxir ko'payib ketmadimikan. Birinchi sizda uyquchanlik bo'layotgan vaziyatda qiladigan tekshiradigan analizlar shulardan boshlanishi kerak. Keyingi o'rinda yurak qon tomir kasalligi borlar, juda ham qorni kattalar yoki yuragiga stent qo'yish darajasiga borgan, yuragida nuqsonlar, kasalliklar paydo bo'lganlar, IBS borlar. Bularda ham albatta uyquchanlik juda yuqori bo'ladi. Albatta obязательно bular albatta o'xlaydi. Kech bo'ldi degani bilan uni tapa qotadi. Iloji bo'lsa 24 soatni, o'sha 20 soatini bular uxlagisi keladi. Chunki unda yurak qon tomir kasalliklari bor. Albatta oxirgi vaziyat saraton kasalligi. Saraton kasalligining yashirin belgilaridan biri ayniqsa miyada bo'ladigan bo'lsa, ko'pincha inson oxirgi paytlarda uyquchang bo'lib qoladi. Misol uchun bu bilan men sizni qo'rqitmoqchi emasman. Hozir turli analizlar chiqqan, qondagi onkomarkerlarni aniqlash bilan onkologik jarayon bormi yo'qmi bilish mumkin. Turli tuman instrumental diagnostik nur tashxislari bor, ya'ni miyani MRT'da yoki KT'da yoki MSKT'da tekshirib ko'rishingiz mumkin. Xullas aytganda, hech narsa sizdan topilmagan taqdirda ham baribir bir onkologga uchrashib, nimaga bunday vaziyat bo'layotganligini, onkologiya, onkologik vaziyat sizda yo'qmi-kan, shuni bilib ham yuborishingizga to'g'ri keladi. Bundan tashqari uyingizdagi yorug'lik haddan tashqari oshqin bo'lsa yoki normadan past bo'lsa ham sizni toliqtirib qo'yadi. Shuni ham unutmang. Xo'rosha, keyingi lavhalarda uchrashguncha o'zingizga ehtiyot qiling. Yana qanday mana shunday ommabop mavzulari chiqarishimni taklif qilardingiz, yozib qoldiring. Eng ko'p ovoz to'plagan mavzulari tezroq video shaklida yetkazib bera olaman. Bundan tashqari, o'zingizga doktor Ishchanov mobil ilova kitobini elektron shaklda telefoningizga yuklab qo'ysangiz, o'zingizga ehtiyot qiling. Davlat ishtimodachi keyingi lavhalargacha omon bo'ling. Ishonchli ma'lumotlarni qayerdan topsam ekan, nima qilsam ekan deb yurmaysiz. Ya'ni agarda siz ushbu mobil innovatsion barcha tibbiy sohalardan ma'lumotlarga ega bo'lgan kitobimizni yuklab o'zingizga o'rnatib qo'ysangiz. Bundan tashqari minglab tabiiy malhamlar va Ibn Sino bobomizning retseptlarini tayyorlash usullari, tabiiy davo choralariga ajratilgan bo'limlari ham bor. Bu innovatsion mobil ilova kitobimizni iPhone'larga yuklash uchun App Store saytidan, iPhone emas telefonlar yuklash uchun telefoningizda Play Market yoki Google Play saytiga kirib, o'sha joydan birinchi yordam so'zini yozib, skachat qilib olishingiz mumkin. Yoki shu videoni tagiga ko'rib yozuvda ssilka qoldiraman, uni ushiga bosib, skachat qilib yuklab telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin.